Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalning a'zolari. Ingliz tili darslarini o'rganishda davom etamiz. Bugungi 17-darsimiz davomida present simple va present continuous farqi haqida o'rganib chiqamiz. Demak, darsni boshlaymiz. Avvalgi darslarda o'rgangan edik, ya'ni present simple zamoni doimiy odatiy egaga xos bo'lgan ish-harakatlarni bildirish uchun ishlatiladi. Misol uchun, gap misol keltirgan edik. I go to the school every day. Men har kuni maktabga boraman. Bu present simple zamonda gap. Present simple zamonda berilgan gapni avvalgi darsda aytganimdek, o'tmish, hozir va kelajak bilan bog'liqlik jihati mavjud bo'ladi. Ya'ni men oldin ham maktabga borganman, hozir ham boraman va bitirgunimcha boraman, keyin ham. Bu present simple zamonda. Endi shuni present continuous zamonda bersak, qarang qanday beramiz. Bunda everyday vaqt iborasi ishlatilmaydi, negaki men har kuni maktabga boryapman. Deyish o'zbek tilida ham ingliz tilida ham xato hisoblanadi. Ya'ni men hozir maktabga boryapman desam, I am going to the school tarzida beraman. Men ayni damda maktabga boryapman. Harakat hozir davom etmoqda. Ya'ni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, present simple bilan present continuousning birinchi farqi, present simple doimiy harakatlarni ifodalaydi. U har doim har doim bajarilish kerak. A present continuous esa harakat ayni damda sodir bo'ladi. Hozirda. U o'tmishda sodir bo'lmaydi va kelajakda sodir bo'lmaydi. Faqat hozirgi zamonda ishlatiladi. Ya'ni o'zbek tilida gap tili gaplar aynan shu zamonga tushadi. Hech qanday o'zgarishlarsiz. Boshqa misollar keltiramiz. Bularni o'chirib tashlab, demak yana qanday gap keltirish mumkin? Misol uchun I speak Uzbek. Men o'zbek tilida gapiraman. Bu present simple zamonda gap. Men hech qachon o'zbek tilida gapirish xislatimni yo'qotib qo'ymayman. Tug'ilganimdan beri gapiraman, hozir ham gapiraman, hatto keyin ham o'zbek tilida gapiraman. Bu holat yo'qolib ketmaydi. Doimiy odatiy egaga xos bo'lgan ish-harakatni ifodalagan uchun biz bu gapni present simple zamonda beramiz. Buni uchinchi shaxsga berayotgan bo'lsak, aytgan edik, uchinchi shaxsga kelgan fe'llar har doim s qo'shimchasini oladi. Shuning uchun he speaks deymiz. O'zbek, u o'zbek tilida gapiradi. Endi bu present continuous bermoqchi bo'lsak, biz ayni damda gapiryapman degan ma'noda ishlatmoqchi bo'lsak, present continuous berishimiz mumkin. Masalan, men hozir gapiryapman desam, I am speaking deyman. Men gapiryapman, ayni damda gapiryapman. Yoki u ayni damda gapiryapti. He is speaking tarzda. U ayni damda gapiryapti. Bu birinchi farqi edi. Ikkinchi farqi esa vaqt iborasiga qarab farqlab olishimiz mumkin. Vaqt iboralari asosan avvalgi darslarimizda o'tganmiz. Present simple'niki vaqt iboralari every bilan kelishi mumkin. Every day, every week, every year, every century tarzda. Va bundan tashqari always, usually kabi vaqt iboralari bor edi. Bular ham present simple zamonda ishlatiladi. Present continuous esa ayni damga dalolat qiladigan vaqt iboralari bo'ladi. Misol uchun now, at the moment tarzda. Bularni avvalgi darslarda yaxshilab o'rgangan edik. Joylash tartibini ham. Ya'ni present simple vaqt iborasi ham vaqt ibora bilan ham ishlatilishi mumkin, lekin present continuousni o'zini vaqt iboralarisiz ishlatish mumkin emas. Faqat vaqt iborasi bo'lgandagina ishlatishimiz shart. Keyingi uchinchi farqi present simple bilan present continuous asosiy farqi present continuous zamonda o'zbek tilida yapta olmaydigan fe'llar ishlatilmaydi. Misol uchun qarang, o'zbek tilida yapta olmaydigan fe'llar: sevmoq, nafratlanmoq. Buni men nafratlanyapman tarzda berishim xato bo'ladi. O'zbek tilida, ingliz tilida ham xuddi shu holat xato hisoblanadi. Negaki bular holat fe'llari deb nomlanadi, ya'ni holat fe'llari hech qachon continuous, ya'ni davom zamonda ishlatilmaydi. Yap qo'shimchasini o'zbek tilida olmaydi. Harakat fe'llari olishi mumkin. Harakat fe'llariga asosan ish-harakatni bajarishni bildiradi. Misol uchun gapirmoq ish-harakatni bildiradi. Harakat bu. Yoki yozmoq bu ham harakat.
yozmoq, gapirmoq, harakat, lekin nafratlanmoq, sevmoq, qilmoq, bular hech qanday harakatni bildirmaydi. Ayniqsa aksincha ichki kechinmalarini bildirganligi sababli bular holat fe'llari deyiladi. Holat fe'llarini kontinuous zamonda ishlatmaymiz. Bularni asosiylari ingliz tilida misol uchun love, sevmoq. Love, sevmoq, feel, his qilmoq, test, tan bermoq. Keyin bundan tashqari feel, love, test, understand, understand, tushunmoq, understand, tushunmoq, think, o'ylamoq kabi holat fe'llari ishlatilmaydi continuous zamonda. Bularga doir gap tuzaydigan bo'lsak, bunday deb berish xatoda. I'm thinking. I'm thinking. Men o'ylayapman deb berish xato hisoblanadi. Yoki I'm testing bo'lsa, I'm testing. Men tan beryapman kabi gap tuzish xato hisoblanadi. Bular asosan present simple zamonda ishlatiladi. Masalan, qarang, present simple ishlatsak, men aytishim mumkin I understand. I understand. Men tushunaman. Yoki I feel. Men his qilaman tarzda present simple zamonda berishimiz mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, asosan holat fe'llarini ajratib olishning eng asosiy yo'li gap qo'shimchasini qo'shib ko'rish. Qo'shilmayaptimi? Demak, bu continuous zamonda ishlatilmaydi. Keyin present simple bilan present continuousga doir testlar tushib qolishi mumkin. O'sha testlarni ishlashda asosan quyidagi qoidalarga e'tibor bergan ma'qul. Test ishlash jarayonida birinchi qiladigan ishimiz vaqt iborasiga qarash. Misol uchun men testga qaraydigan bo'lsak, quyidagicha berilib qoladi. Now tarzda. Endi ushbu holatda now degan vaqt iboraga qaraymiz. Bu yerda test variantlari orasida continuous zamon tanlaymiz. Negaki continuous zamonda asosan nav asosan continuous zamonga dalolat qiluvchi ravish payt fe'li hisoblanadi. Misol uchun I am speaking. Men gapiryapman. Buni variantlar orasida I am speaking tarzda belgilashimiz kerak. Ushbu holatda, ya'ni keyingi variantlarga qarab I speak now deyish xato. Men hozir doim gapiraman degan ma'noda ishlatish xato bo'ladi. Present simple'da asosiy gapiga har kuni yoki har doim degan so'z tarjimada bo'lmasa ham ma'noda qo'shilib turadi. Endi now bilan aytgan bo'lsak, men hozir har doim gapiryapman. O'zbek tilida ham ko'rasiz o'xshamayapti. Shu sababli buni continuous zamonda beramiz. Men hozir gapiryapman tarzda ma'noga ham ingliz tilidagi tarjimaga ham to'g'ri mos tushadi. Endi keyingi qilayotgan ishimiz test ishlash jarayonida ikkinchisi egaga e'tibor berish kerak. Misol uchun he at the moment. At the moment. Birinchi qiladigan ishimiz aytganimdek vaqt iborasiga qarash. Demak, variantlar quyidagicha berilishi mumkin. He is writing yoki write tarzda. Yoki are writing deb berilishi mumkin. Yoki writingni o'zi kelib qolishi mumkin. Bunda qanday ishlaymiz? Birinchi at the moment vaqt iborasiga qaraymiz. Demak, continuous zamon ekan. Continuous zamon bo'lgandan keyin, continuous zamon vaqt iborasi bo'lgandan keyin mana writes'ni chiqarib tashlaymiz variantlar orasida, negaki bu present simple'da. Endi writing is writing, are writing qolyapti. Ilk o'rganuvchi inson yanglishishi mumkin. Test ishlash jarayonida endi vaqt iboradan keyingi qaraydigan holatimiz egaga qarashimiz kerak. Egaga qarashda e'tibor bering. Ega he. Uchinchi shaxs birlikda turibdi. Demak, is bilan qaysilar ishlatilardi? Ya'ni is bilan he kelish kerak, she kelish kerak, it kelish kerak. Va bularga mos shu so'zlar kelish kerak. Misol uchun he o'g'il bolalarga nisbatan ishlatilgandan keyin jasur kelishi mumkin masalan. She qizlarga nisbatan ishlatilgandan keyin malika kelishi mumkin. It jonsiz buyum va narsalarga, hayvonlarga ishlatilganligi uchun uni o'rniga biya ayiq so'zi kelishi mumkin yoki bu kitob so'zi kelishi mumkin. Demak, bu birlik egalari bilan har doim tubini is shakli ishlatilardi. Shu sababli biz is writingni to'g'ri deb belgilaymiz. Are writing nega xato? Negaki he bilan are ishlatilmaydi, chunki egamiz birlikda. Writing xatoligining sababi o'zbek tilida, ya'ni bunday gap tuzmaymizda. Misol uchun men yozyapman deyishga o'rniga men yozyap
deb gapni tugatib qo'ymaymiz. Negaki, oxirdagi man degan shaxson qo'shimchasi kerak. Va o'sha shaxson qo'shimchasini continuous zamonda to be fe'li ifodalab beradi. Misol uchun I am writing desam, men yozyapman tarzda bo'ladi. Ya'ni keling shuni yozaylik. I am writing desam, o'zbek tilida I ga men tushadi. Endi write yozib olamiz. Yozmoq. ING ga yapti tushadi, to'g'rimi? Men yozyap M qolyaptimi? M ga man deb beramiz. Men yozyapman, ya'ni I am men man edi. Bu to be da, to be fe'lida o'tganmiz. Ya'ni 3-darsimizda men yozyapman tarzi tarzi. Endi he writing at the moment desak, u ayni damda yozyap deb tushuntirib qo'yishimiz xato hisoblanadi. Shu sababli writing ga variantlar orasini chiqarib tashlaymiz. Is writing qoladi. 3-holat test ishlash jarayonida agar gapda vaqt iborasi berilmasa, doim biz present simple'ni belgilaymiz. Misol uchun aytishimiz mumkin Gavhar nuqta nuqta. Gavhar is speaking. Gavhar gapiryapti. Gavhar speaks gapiradi yoki Gavhar speak yoki speaking o'zi bo'lishi mumkin. Endi kesimiz Gavhar va nuqta. Shu bilan kesimiz tugaydi. Vaqt ibora ham yo'q, faqat egani o'zi bor. Demak, egaga qaraymiz. Ega birlikda 3-shaxsda. 3-shaxsda present simple zamonda fe'llar esa olar. Shu sababli speak chiqarib tashlaymiz oradan. Ketdi. Demak, speaking ham bo'lmaydi. Negaki, Gavhar gapiryapti deb gap tugata olmaymiz tarjimada ham ingliz tilida. Shu sababli buni ham chiqarib tashlaymiz. Demak, ikkita zamon continuous bilan present simple qolyapti. Bunda vaqt ibora yo'qligi sababli biz is speaking degan variantni ham birato'la olib tashlaymiz. Shu sababli Gavhar speaks, Gavhar gapiradi tarzda testimizda belgilasak to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni vaqt iborasi bo'lmaganda testlarda doim present simple zamoni ishlatiladi. Shunday qilib, bugungi grammatik mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi speaking darsiga o'tamiz. Bugun avvalgi darslarda men yoqtiraman, men yoqtirmayman tarzda aytishni o'rgangan edik. Ya'ni savol quyidagicha bo'lishi mumkin. Do you like tarzda beriladi asosan. Do you like an apple? Olmani yoqtirasanmi? Bunda yoqtiraman. I like an apple. Tarzda berishni o'rgangan edik. Endi shuni sal boshqacharoq, ya'ni fikrimizni biroz to'ldiramiz. Ha yoki tasdiqlash. Ha, shunday, xuddi shunday. Men shuni tan olishim kerak degan tasdiq holatini kiritishni o'rganamiz. Ya'ni ha deyishdi. Sen olmani yoqtirasan desa, ha, men olmani yoqtiraman deb aytishdagi ha degan qismni ingliz tilida qanday aytilishini o'rganamiz. Asosan ingliz tilida quyidagi iboralar ishlatiladi ushbu holatda. Yesni o'zini ishlatishimiz mumkin. Ha degan yoki well. Yes, ha, albatta. Yoki buni boshqacha qilib yes, of course tarzda berishimiz mumkin. Ha, albatta. Yoki shuni tan olishimiz kerakki, I must admit tarzda berishimiz mumkin. Yes, I must admit. Yoki yana ham boshqacharoq qilib yes. Definitely. Yes, definitely tarzda berishimiz mumkin. Yes, definitely. Va asosan shu holatda fikrni tasdiqlash mumkin. Ya'ni yes, well, yes, yes of course, yes I must admit yoki yes definitely. Endi savol tipini o'rganamiz, qarang. Bularning barchasi ha, albatta, men shu yoqtiraman degan, ha degan ma'noda ishlatiladi. Misol uchun savol berib qoldi. Biror bir ingliz sizga savol berdi. Do you like eating food? Ovqatlanishni yoki ovqat yeyishni yoqtirasanmi? Endi siz shu fikrni tasdiqlab, ha, men yoqtiraman demoqchi bo'lsangiz, shu 4-5-alasidan birini ishlatishingiz mumkin. Yes, definitely ishlatasizlar. Yes, definitely. Yes, definitely. Ha. Ha, men yoqtiraman demoqchi bo'lsak, like ishlatilgan formulada shu sababli like ni ishlatmaymiz, negaki fikrimiz, ya'ni qaytarilgan formulani ishlatish bo'lib qolib, xunukroq chiqishi mumkin. Biz so'z boyligimizni qanchalik darajada ekanligini ko'rsatish uchun boshqasini qo'llanamiz. I am canon, ya'ni yoqtirmoqni boshqa shakli. I am canon consuming, consuming shart emas, eating food. Ha, shubhasiz men ovqat yeyishni yoqtiraman tarzda fikrimizni bayon qilamiz. Shunday qilib, bugungi speaking darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi.
uyga vazifa yana men yoqtiraman, men yoqtirmayman tarzidagi gaplarga og'zaki misol qilib tuzib, og'zaki tarzda takrorlash va bu iboralarni ham yodlash va amalda ko'proq qo'llashni maslahat beraman. Negaki qancha ko'p inson mashq qilsa, shuncha ko'p natijaga erishadi. Speaking darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi pronunciation talaffuz darslariga qaytamiz. Ingliz tili talaffuz ham muhim. Buni avvalgi darslarda aytib o'tganman. Bugungi darsimizda R tovushi haqida o'rganamiz. R tovushi. Hozir men topib olayim. Demak, R tovushini transkripsion belgisi quyidagicha bo'ladi. Buni o'qilishini asosan qoidalari A yoki AR, AL harf birikmalari kelgandagina R tovushini beradi. Misol uchun aytish mumkin ask, bus, pass, after tarzida bo'lishi mumkin yoki AR. Bu ham R shakli o'qiladi. Bar, car, far, star yoki AL tarzida. Calm, cough, have, have tarzida aytishimiz mumkin. Buni yanada yaxshiroq o'rganish uchun keling birgalikda quyidagi audioni tinglaymiz. Bu o'rtasidagiga e'tibor bergan bo'lsangiz, R tovushi tepasiga qo'yilgan mana shu o'rtadagi so'zlari faqat mana shu tovush bor, qolganlari shunga o'xshash so'zlarni misol keltirgan. Audioni birgalikda tinglaymiz. Shunday qilib boshladik. Shunday qilib bugungi pronunciation darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi tarjimani oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Bugungi 12-chi darsimizda faqat bu safar yangi so'zlar mavjud emas. Faqatgina matnni tarjima qilamiz. Negaki avvalgi darslarda yodlagan so'zlarimizda o'zi yetadi. Berilgan inglizcha matnni o'zbek tiliga tarjima qiling. Men har doim dedik, o'zim o'qib beraman. Where's the book? Where are the toothbrushes? Take pencils, open doors. Where are the books? They are on the shelf. Students are reading a lesson. After the lesson, we play in the yard. After the lesson, play in the yard. Drink tea, memorize the lesson. They are memorizing the lesson. Why are you always opening the door? You are reading a book. We are reading a book. They sleep a little and read a book much. After the lesson, we go out of the class. Give me my books. I memorized my lessons. You read your books. Why are you laughing? Why are you crying? Why are you being silent? Read. Give that pencil. Where are you going? We read much. Berilgan o'zbekcha matnni esa ingliz tiliga tarjima qiling. Ushbu dars mashqlarini, uyga vazifalarini bajarib bo'lib, Telegram manzilimga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.